Assalomu alaykum. Ya. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisan? Shumisan, assalomu alaykum. Charchamaysiz, qalaysan? Rahmat, charchamayapsizmi? Ha, rahmat bo'lgan. Aka, shunaqa svarka apparat ishlatayotgan ekan, shunda mana shuni svarkaga bering aka. Bagajimni shunda. Obbo, Tez bo'ladi aka. Massani ko'chirib unga olishim kerak edi. Shuni tegizib olsangiz bo'ldi mana shuni. To'xtab turamiz. Svarkani o'zi yaxshi tushunmayman. Прокат ga olib keldim. Mana. 50 ming so'mga. Xatini mana bu Mana shuni aka. Buning lekinchi unaqa usta emasman-da. Oppa, odam ishdan qo'yasanlar. Yo'q, hormang qo'shni. Hormang. Assalomu alaykum. Ya. Ya, charchamayapsizmi? Ya, qo'shni sog'lik yaxshimi? Charchamaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Ha, nima Yaxshi, svarka apparat olibsiz, shu g'ildirak mana buyoqqa yuribsiz, svarka urib bering aka. Svarka apparat olganim yo'q. Прокат ga olib keldim shuni. 50 ming so'm 5 kecha ishlashim kerak. Bu hech kim bir ishlagandek qilmayapti. Shunda bitta точка urib bering, bo'ldi. Nima? Xatiga? Ana uni ballon turibdi, o'sha yerga. Bo'lib qoldi qo'shni. Keling, unda. Mana o'zim yordamlashaveraman sizga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha. Dadam mana buni berib yubordilar. Mana sal dars ketib qolibdi. Qo'y. Ya, usta, hormang. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. E, men ko'ring, navaralar velosiped olib bering deydi. O'zini velosipedi but-butun. Ozgina mana sal dars ketgan ekan, sal ko'chib ketibdi. Shu svarka qilib bering, cho'qitib. Bu navaralarni darsi velosiped olib bering, velosiped olib bering. Ertaga katta bo'lganda mashina olib bering. Deyishdan ham qolmaydi ular. Besholik. Qarang. Mandan boshqa odam yo'qmi? Boshqa bola sotib olib bera qo'ysangiz bo'lmaydimi? Arzimagan narsa. Hozir men buni svarkada qilishni yaxshi bilmayman. Yirtib yuborishim mumkin buni. Ha, hozir chiqaman, hozir men lapatgan svarka qilib olay. Hozir tarix turlari. Ey, qo'shni, ey! Jonga tegdik bular. Qaytib ketish ekan. Maza qilmasa bularni. Heh, Xatni ko'ra. Ketibdi, bemalol ishlagani qo'ymaydi ya. E, svarka apparat qani? Svarka apparat qani? Voy, onangning umr. 700 ming magazinga to'laymanmi deyman. Endi man olmadim desa kerak bu qo'shni ham.